Argentina terma jamoasi jahon chempionatidan chetlatilishi mumkin. Rasmiy nashr bergan xabarda aytilishicha, bunga Argentina futbol assotsiatsiyasida yuzaga kelgan korrupsiya mojarosi sabab bo'lmoqda. Assotsiatsiya rahbariyati vakillari tashkilot prezidenti Claudio Tapia, uning yaqin hamkori hamda moliya departamenti rahbari o'rinbosariga nisbatan tergov jarayoni boshlangan. Sud 10 gektarlik yer maydoniga egalik huquqi, shuningdek, u yerda mavjud vertolyot maydonchasi, yilqichilik fermasi va 50 dan ortiq retro avtomobillarga oid masalalarni o'rganmoqda. Tergov natijalari bo'yicha sud jarayonlari boshlansa va assotsiatsiya ishiga davlat aralashuvi aniqlansa, Argentina terma jamoasi 2026-yilgi jahon chempionatidan chetlatilishi mumkin. Ma'lumot uchun, Lionel Messi boshchiligidagi Argentina terma jamoasi amaldagi jahon chempioni hisoblanadi. Jamoa 2022-yilda Qatarda o'tkazilgan mundial finalida Fransiya terma jamoasi ustidan penaltilar seriyasidagi g'alaba evaziga chempionlikni qo'lga kiritgan.